bir kunning faysi bo'lakcha har bir tong boshqacha o'tadi. Biri ikkinchisiga o'xshamaydi. Xuddi shuningdek inson umriga bitilgan sahifalar ham o'ziga xos bo'lib eslanganida o'sha davr xotiralari ko'z o'ngimizdan yaqqol o'tadi. 2023 yil 9-iyul. Ushbu sana barcha yurtdoshlarimiz, o'zbekistonliklar uchun unutilmas kechdi. Erta tongdan jarayonni yoritishga chog'langan ijodiy guruhimiz bilan kunning ma'lum qismida Qarshi shahridagi 1678 saylovchini o'zida jamlagan 44-chi saylov uchastkasiga bordik. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi jarayonida barcha saylov uchastkalari qatorida bizning 44-chi saylov uchastkamiz ham O'zbekiston Respublikasining madhiyasi bilan soat 8:00 dan o'z ish faoliyatimizni boshladik. 10:00 ga qadar 298 ta fuqaro o'z ovozini berdi. Kompyuter monitoridan ko'zlarini uzmaganicha ma'lumotlarni diqqat bilan jamlayotgan yigitlar, to'rtta siyosiy partiyadan kelgan kuzatuvchilar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazishga mas'ullar kelayotganlarning konstitutsion huquqini ta'minlashga yordam berdilar. Ular orasida turli yoshdagilar va barcha kasb egalari bor. Buni kuzatish esa albatta zavqli va hayajonli. Yoshim 19-da, birinchi marta ovoz beryapman. Ismim Matluba. Birinchi marta prezident saylovida ovoz berayotganimdan xursandman. Juda ham hayajondaman. Saylovda qatnashganimdan xursandman. O'ylaymanki, yurtimiz kelajagi uchun qayg'iradigan inson prezidentlikka saylanadi. Byulletenlar tashlanayotgan saylov qutisi. Bu shunchaki oddiy jihoz emas. Kelajagimiz, ertangi kunimizni belgilanishiga sabab bo'luvchi muhim manbadir. Vatandoshlarimiz esa mazkur voqelikning bunyodkori bo'lishlari uchun o'zlari tanlagan munosib nomzodga ovoz berdilar.